Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ko'p akalarimiz suv nasoslari so'rashyapti. Suv nasoslarimizdan yetib kelgan, akalar, солярка li variantda. Hop, 100 li motorimizda kelgan, солярка li, dizelga ishlaydi, starterga zavod bo'ladi. Hop, подъём lari 15 metr, 8 metrdan so'rib oladi. 300 metr, 400 metrgacha haydaydi, 406 metrgacha haydaydi, akalar. Солярка lik, dekompressorlari bor. Dizel расход lariga keladigan bo'lsak, 500 grammdan 800 grammgacha расход qiladi. Starterga zavod bo'ladi. Akkumulyatorlari bor, mana komplektida orqalaridan ko'rishlari mumkin. Starterga zavod bo'ladi, akalar. Ramalari o'ta baquvvat qilib ishlangan. Солярка li so'ragan akalarimizga солярка li variantlardan yetib keldi, akalar. Hop, bu yerdan yog' quyiladi, 1 litr yog' oladi. Motorlari 186 motorda jihozlangan, akalar. Komplekti nimasi bo'ladi? Sizlarning komplekti ключ i bo'ladi, 30 metrli пожарный shlankasi bo'ladi, akalar. O'zi bilan klapani, tirsaklari, hamma yog'i komplekt bo'ladi, akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5 700 000 so'mdan qilib beramiz, akalar. Qiziq bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib beramiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qonda.